assalomu alaykum youtube kanalimiz a'zolari hurmatli abituriyentlar mana bugungi ko'riladigan masalalarimiz usmonov kitobidan uchinchi mavzuni qolgan masalalari hisoblanadi va to'rtinchi mavzu masalalarini ham birgalikda ko'rib chiqamiz va bugungi masala shartlari bilan tanishishni boshlaymiz uchinchi mavzudan birinchi ko'radigan masalamiz bu o'ninchi masala hisoblanadi va o'ninchi masala sharti bilan tanishamiz jismning x tenglik o'n ikki plyusdan beshta va yrk tenglik besh plyusdan o'n uchta trayektoriya bo'ylab harakat qiladi uning tezligini toping deyapti biz berilgan kattaliklarni yozib olamiz biz berilgan kattaliklarni yozib oldik va x tenglik o'n ikki plyusdan beshta va ir tenglik besh plyusdan o'n uchta tenglamalar bilan harakatlanayotgan jismni bizga tezligini so'rayapti kordinatalar sistemasini chizib oldik mana yani x hamda y o'qlari va biz o'qlarga joylashtiramiz jismni kordinatalarini ya'ni x o'qidagi jismning dastlabki koordinatasi 12 ga teng ya'ni x nolimiz 12 ga teng ekan va y o'qidagi jismning boshlanish dastlabki koordinatasi 5 ga teng ekan Taqriban chet deb oldik va jism mana shu nuqtadan harakatni boshlab musbat yo'nalishda ikkalasini ham tezligi musbat va mana shunday yo'nalishda harakatni boshlagan va buni keyingi koordinatasi aniq qayerligi berilmagan chunki bizda vaqt belgilangan yo'q va mana shu triyektoriya bo'ylab harakatlanadi jism va bu jismni shu ko'chish yo'nalishdagi tezligini topish bizdan so'ralyapti va biz jismni tashkil etuvchi tashkil etuvchi kordinatalarni topib olamiz ya'ni s x hamda s yni x o'qidagi jismni tashkil etuvchisi albatta bu s x hisoblanadi y oqidagi jismni tashkil etuvchisi s ygk bo'ladi endi de bizda s xni ham s rkni ham topishni iloji yo'q biz qanday ishlaymiz jismni x o'qidagi tezligi ma'lum ya'ni VX'imiz ximiz tenglik besh metr taqsim sekundga va o'qidagi jismni tezligi v irk tenglik o'n uch metr taqsim sekundga teng va bizga ma'lum jismni shu SX x yo'nalishidagi tezligi v Y bo'ladi s s x yo'nalishidagi tezligi Vx v x bo'ladi va tezliklar ham ko'chishlarga o'xshab mos ravishda perpendikulullar bir biriga joylashganligi sababli natijaviy tezlik vektorimiz pifagor teoremasi orqali hisoblab topiladi v xni kvadrati plyusdan va y kvadrati va biz mana shu formula orqali tezlikni topsak ildiz ostida bir yuz to'qson to'rt metr taqsim sekund chiqadi va javob endi navbatdagi misolimiz bu o'n birinchi masala moddiy nuqta kordinatalari uchu to'rt bo'lgan nuqtadan o'n beshu to'qqiz bo'lgan nuqtaga besh sekundda ko'chdi moddiy nuqtaning ko'chish yo'nalishidagi tezligini toping deyapti va biz berilgan kattaliklarni yozib olamiz dastlabki nuqtani koordinatalarini a nuqta deb oldik va uchu to'rt nuqta ekan va t tenglik besh sekunddan keyin jismni keyingi koordinatalari o'n beshu to'qqiz bo'libdi bizdan ko'chish yo'nalishini tezlik so'rayapti va biz grafik chizib olamiz ha, grafikni ham chizib oldik ya'ni koordinatalar tekisligida jismni koordinatalarini joylashtirdik va jismni dastlabki holatdagi koordinatasi ya'ni x noli uchga teng y noli to'rtga teng jism dastlab shu shu nuqtada turgan edi va besh sekund vaqt o'tgach jismni keyingi koordinatalari x tenglik o'n besh r tenglik to'qqiz nuqtaga ko'chdi va bizda shu ko'chish yo'nalishidagi tezlik so'ralyapti buni qanday topamiz dastlab jismni x o'qidagi hamda y o'qidagi ko'chishlarni topamiz ya'ni proreksiyalarni y o'qidagisini s gk x o'qidagi ko'chish proyeksiyasini s x deb olamiz va mana shu holatda jismni ko'chish moduli qanday topiladi s barobar ildiz ostida s xni kvadrati pilus s igrikni kvadrati orqali topiladi bizda s x tenglik ik minus ik nol ya'ni keyingi kordinatadan dastlabki koordinatani ayiramiz 15 besh minus uch o'n metr s y. -y0. Y minus y nol igrik o'qidagi keyingi kordinatadan dastlabki kordinatani ayiramiz 9 minus to'rt besh metr chiqadi va bizda ko'chishimiz ildiz ostda o'n ikkini kvadratiga beshni kvadratini qo'shib ildizdan chiqarsak 13 metr chiqadi Tə o uch metr chiqadi va bizda shu ko'chish yo'nalishidagi tezligimiz v barobar s taqsim t formula orqali hisoblab topiladi ya'ni o'n uch taqsim besh ikki butun o'ndan olti metr taqsim sekund va d javob endi o'n ikkinchi masala xuddi shu o'n birinchi masalaning aynan o'zi hisoblanadi va bizda xuddi shunday ko'chish yo'nalishidagi tezlik so'ralyapti mana shu formulalar asosida o'n bir o'n ikkinchi masalani ham ishlashimiz mumkin bo'ladi endi navbatdagi masala o'n uchinchi masala sharti bilan tanishamiz o'n uchinchi masala shartida nima deyapti rasmda bola bosib o'tgan yo'lining vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan bolaning t barobar bir sekund va t ikki barobar besh sekund vaqt oralig'ida bosib o'tgan yo'lini toping deyapti biz grafikda chizamiz va berilganlarni yozib olamiz berilgan kattaliklarni chizib chizmani ham chizib oldik ya'ni grafikni grafikka e'tibor beradigan bo'lsak grafikda to'g'ri chiziqli tekis harakat tasvirlangan va bu to'g'ri chiziqli tekis harakatda biz tezlik o'zgarmas ekanligini bilamiz endi tezlikni topish qiymat tezlikni topish imkoniyati bor ya'ni v barobar ixtiyoriy mana besh metr masofani bir sekundda bosib o'tyapti ya'ni bizda tezlik topish formulasi s taqsim t tni o'rniga bir sekund jismni tezligi besh metr tasim sekundga teng ekan endi buni to'g'ri chiziqli tekis harakat ekanligini isbotlash uchun yigirma beshni beshga bo'lishimiz mumkin ya'ni mos yo'lni mos vaqtiga bo'lsak shu jismni tezligi kelib chiqadi o'sha o'ndagi ya'ni yigirma beshni beshga bo'lsak ham besh metr tasim sekund o'n beshni uchga bo'lsak ham besh metr tasim sekund tezlik ya'ni tezlik o'zgarmas besh metr tasim sekund tezlik bilan jism tekis harakat qilmoqda va bu holatda biz to'rt sekundda o'tgan yo'lini topishimiz kerak ekan ya'ni nimaga jismni birinchi va beshinchi sekundlar oralig'idagi bosib o'tgan yo'li ya'ni to'rt sekundda bosib o'tgan yo'li hisoblanadi s barobar v ko'paytirilgan t ikki minus t bir bo'lyapti va bu holatda v besh metr beshdan birni ayrsak to'rt ko'paytirilgan to'rt ya'ni jism yigirma metr masofani bosib o'tyapti ekan d javob endi o'n oltinchi masala sharti bilan tanishamiz grafikdan foydalanib jismning harakat boshlangandan to'rt sekund o'tgan paytdagi tezligini toping deyapti grafik chizib olamiz mana grafikni ham chizib oldik endi grafikga e'tibor beramiz jismni tezligini vaqtga bog'lanish grafigi berilgan ekan va mana shu grafikda bizda jismni tezligini vaqt o'qiga parallel qilib beryapti ya'ni o'n metr taqsim sekund tezlik bilan jism tekis harakat qilmoqda endi jism 10 metr taqsim sekund tezlik bilan tekis harakat qilayotgan bo'lsa grafikda hech qanday o'zgarish yo'q şey ya'ni mana shu holatda grafik davom ettiradigan bo'lsak jismda 1 soatdan keyingi tezligi ham 10 metr taqsim sekund bo'ladi va shu sababdan jismni 4 sekunddagi tezligi ham uni ixtiyoriy vaqt momentidagi tezligi o'zgarmas hisoblanadi ya'ni to'g'ri chiziqli tekis harakat bo'lganligi uchun va shu sababdan jismni 4 sekunddan keyingi tezligi 10 metr taqsim sekundga teng deb olishimiz mumkin bo'ladi b javob olishimiz mumkin endi navbatdagi misol o'n yettinchi masala sharti bilan tanishamiz rasmda shtrixlangan yuza nimani ifodalaydi deb savol bergan rasmga e'tibor beramiz tezlikni vaqtga bog'lanish grafigi ekan endi tezlikni vaqtga bog'lanish grafigida grafik bilan chegaralangan sohaning yuzi ya'ni vaqt o'qi bilan chegaralangan sohaning yuzi bizda bosib o'tilgan yo'lni beradi ya'ni mana shu sohaga e'tibor beraylik geometrik nuqtai nazardan e'tibor beradigan bo'lsak to'g'ri to'rtburchak shakli hosil bo'lyapti va mana shu to'g'ri to'rtburchak shaklini yuzini topish qanday bo'ladi tomonini v deyapmiz bu tomon t deyapmiz endi bizda to'g'ri to'rtburchak yuzini topishimiz uchun s barobar v ko'paytirilgan t ya'ni to'g'ri to'rtburchak yuzini topish qanday asosi a va b ga teng bo'lsa s barobar a ko'paytirlgan b formula orqali hisoblab topamiz va mana shu holatda biz to'g'ri to'rtburchak yuzini ham b bor b ko'paytirlgan t ya'ni yana bir asosi v ga ikkinchi asosi t ga teng bo'lyapti shu orqali hisoblab topyapmiz endi biz to'g'ri chiziqli tekis harakatda jismni bosib o'tilgan yo'lini topish formulasida ham shundan foydalanamiz ya'ni s barobar v ko'paytirilgan t formulasidan foydalanamiz endi grafikda shtriflangan soha o'z öz o'zidan biz yo'lni topish formulasi ekan ya'ni jismda bosib o'tgan yo'lini topish mumkin deb hisoblashimiz mumkin bo'ladi mana shu grafikda ham endi biroz fikrlarda chalkashlik bo'ldi bu grafikda shtriflangan sohaning yuzi bosib o'tilgan yo'lni ifodalaydi mana qisqa javob shu bosib o'tilgan yo'l s javob endi yani, navbatdagi misolimiz 18 sakkizinchi masala rasmda AX o x o'qi bo'ylab harakatlanayotgan jism tezligining vaqtga bog'lanish grafigi tasvirlangan jismning boshlang'ich 10 sekund vaqt davomida ko'chish moduli qanday deyapti biz chizmani chizib oldik shu chizmadan foydalanib jismni 10 sekund vaqt davomida ko'chishini hisoblaymiz e'tibor beramiz jism dastlab 3 sekund 2 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlangan ya'ni dastlabki jismda bosib o'tgan masofamiz s bir barobar v bir ko'paytirilgan t bir birinchi tezligimiz ikki metr taqsim sekund va shu tezlik mobaynida bosib o'tgan vaqti uch sekund jism olti metr masofani bosib o'tdi shu vaqt ichida endi keyingi holatda jismni tezligi manfiy bu tezlikda manfiy ekanligi jismni dastlabki holatiga nisbatan qarama qarshi yo'nalishda harakatlanayotganligini biladi bildiradi sabab tasavvur qilishimiz mumkin jism dastlab o'n metr oldiga siljigan bo'lsa manfiy tezlik bilan endi orqaga qarab harakatlanmoqda deb tasavvur qilishimiz mumkin bo'ladi va v ikki ko'paytirilgan t ikki endi v ikkimiz o'rniga minus bir metr taqsim sekund va t ikki bizga o'n sekund vaqt mobaynidagi ko'ch so'ralganligi uchun yana yetti sekund mobaynida bosib o'tilgan yo'lini topamiz va minus yetti metr dastlab jism koordinata boshida turgan deb tasavvur qilsak va jism olti metr koordinata boshidan o'ngga siljidi va minus bir metr taqsim sekund tezlik bilan yetti sekund davomida minus yetti metr orqaga qaytdi jismni ko'chishi qanday topiladi s ko'chishimiz moduli kattasidan moduli kichigini ayiramiz ya'ni bizdan ko'chisdi moduli so'ralyapti minus yetti metr ayrilgan 6 metr va bizda ko'chishimizni moduli 1 metr chiqadi ye javob mana kanalimiz a'zolari bugun to'g'ri chiziqli tekis harakatni grafik usulida tasvirlash mavzusidan barcha misollarni asosiy ko'rilishi kerak bo'lgan misollarni yechib tugatdik videolarimiz yoqqan bo'lsa do'stlaringizni taklif qilishni unutmang va youtube kanallarimizga a'zo bo'ling